Assalomu alaykum do'stlarim. Xo'p, bugungi o'tadigan narsam Django'ning tayanch templates'lari haqida bo'ladi. Xo'p, hozir yozilgan kodlarni ko'rsataman. Qanday, nima bo'ldi, nima qo'ydi. Xo'p, birinchi navbatda o'tgan kechagi safarda home HTML ochgandik. HTML fayl. Bu sefer base.html fayl ochiladi. Base.html faylga ochilganda mana bunaqa title hamma narsa yoziladi va ikkita narsa qo'shasiz, ya'ni bu nimada ham bor, nimada HTML o'zida ham href degan narsa va bu yeri mana bu figurali kaos url home mana bunda narsa bu Django'niki, ya'ni Django'ni o'zi veb-saytidan qidirib ko'rsangiz shu narsa bor, mana bu about ham shunday, about ham bor. URL yani şu narsani chaqirib berish uchun mana bunaqa narsa qo'yiladi, mana hozir ko'rsataman. Misol uchun mana href bitta narsaki, ya'ni siz turgan saytdan bu boshqa bir saytga kiritadigan hisoblanadi. Misol uchun my first website Rafiq Abulqosim, mana bunaqa narsa chiqib keladi. Keyin saytimiz haqida, ya'ni about ishga tushadi. About ishga tushadi. Man xuddi shu narsa juda ham kam narsa, unaqa ko'p emas. Mana blog content ochilishi and blog shu narsani yopilishi hisoblanadi. Keyin bu narsani about yoziladi. Man kechagi safarga about degan fayl yo'q edi. About faylini paydo qilishimiz uchun mana bu pages app degan faylimizga Views'ga kiramiz. Views'ga mana bu yerda kecha home.html o'zini saqlanib qilib ko'rsatgandim. Mana shu home.html bo'ladi va yana bitta klass ochasiz, uni about page view, ya'ni about haqida, ya'ni page haqida degan yana bitta klass yaratib, mana bunda shuni copyright qilib about deb home o'rniga about qo'yasiz, home page o'rniga about page view qilib qo'yasiz. O'zgartirasiz, undan keyingisi urls urls nuqta payga o'zgartirish kiritasiz, ya'ni birinchi mana bu narsa bor edi, mana home ni o'zi, ya'ni home page, keyin about qo'shildi, mana xuddi shu narsaga about qo'shildi. About qo'shilib mana bunaqa nimamiz ichiga bir tirnog'imiz ichiga qo'yilgan About esa about so'ragan paytimiz, home page'ga turgan paytimiz about so'rasak, mana home page'ni o'zida turibmiz, ya'ni my first website o'zida turibmiz. About haqidagini so'rasak va u bizga ishga tushadi va about'ni chiqarib beradi bu ikkinchi varaqqa. Xo'p, hozircha shular. About'ga ham bir ikkita narsa o'zgartirish kiritasiz. Mana extend base.html'i bir-biriga ulaysiz, ya'ni about faylini, ya'ni HTML faylini ichiga base.html, ya'ni o'shanga qarab kirishini aytasiz. O'sha bilan bir-biriga ulaysiz. Va blog content ochilishi va end blog content yopilishi, saytimiz haqida ma'lumot. Mana hozir ishlayapti. Saytimiz haqida ma'lumot chiqib keladi. Xo'p, agar mana bu yerga bitta narsalar qo'shilsa bo'ladi. Misol uchun paragraf degan narsa bor. Paragraf qo'shishingiz mumkin. Bugun yaratildi. Xo'p, buyoqqa o'tamiz. Bitta refresh qilsak, bu sefer Rafiqa Abulqosim tomonidan bugun yaratildi. Yana qo'shimchalar qo'shsangiz umuman bo'laveradi. Yana href qo'shsangiz bo'ladi, bu yerda turib. Yana paragraf qo'shib ketaversangiz bo'ladi. Juda ham ko'p narsa qo'shsangiz bo'ladi. Xo'p. 3 ta hozircha 3 ta nima bo'ldi? Fayl.
kecha narsa aytganlar mana home html ga ham, ya'ni buni ham home nuqta html da base bilan, ya'ni about ni ham home nuqta html ham base ga ulaysiz ikkalasini va end block block content ochilishi end block content yopilishini qilib ketaverasiz. Yaratıldı deysiz, başka düşersiz, yazıp bir uğrasız, nema kokulasangiz, umumun farkı kımaydı. Cüdyam kubro paragraf kuşlarınız buladı. Sol için, kiyen, yana bitti paragraf, yana bitti paragraf fosil kipitseniz buluradı. Ana, yana bitti paragraf fosil kılı, yana bitti bulsanız. Umuman farq qilmaydi, ya'ni bu saytimiz haqida bo'ladi. Bu veb saytimiz home.html dagi home.html ga kirasiz, o'zgartirishlar kiritaverasiz xohlaganingizcha. Xo'p, yana nimalar qilsak bo'ladi? Misol uchun buni ichiga strong elementlar ishlatdik, ya'ni kuchaytirib berishini ishlatdik, href ishlatdik. Judayam ko'p hali ishlatiladigan narsamiz. Agar bitta narsani aytib o'tib ketaman. Mana yerda about html ning o'rtasiga kiramiz. Ya'ni mana yerga paragraf tugaydi-ku. Break qo'yib ketsalaring. Break qo'yib ketsalaring. Bitta joy tashlab o'tadi-da. Mana yerda joy tashlanadi. Agar breakni o'rniga yana bitta hr ya'ni hr degan narsa ham bor. Buni ham qo'yib qisalaring, bu bitta to'liq chiziq chizib beradigan HTMLda ishlasa kerak. Mana to'liq chiziq chizib beradigan hisoblanadi. Xo'p. Hozircha omon bo'lasizlar, ya'ni qo'shimchalar qo'shsam aytib, ya'ni yozib boraveraman.